Kim ish planeta ishqiboz akalar, mana bitta ish planetamiz bitdi, yurdi. Yaxshi, xudo xohlasa, mana bugun 17 aprel, juma, jumalaring muborak bo'lsin. Mana shu juma kunga mana ish planeta 5 ni aka shunchalik yurg'izib, haydab ko'rib, mana sotuvga chiqaryapmiz akalar. Bu mototsiklimiz aka Dinamket. Yurishlari yaxshi, korobkalarda gap bo'lishi mumkin emas aka, motorlari yaxshi. Xudo xohlasa yurib turibdi Dinamket. Bu mototsiklimizni aka hozir haydab ko'rdik, ko'chaga olib chiqib, sekin-sekin gazni bersak, 1,5 metrga oldini ko'tarib tashlayapti aka. Agar tuzukroq gaz berib qo'yib yuborsangiz, aka bu og'darib tashlaydi aka. Xudo xohlasa motori yaxshi aka, oldini ko'tarib tashlayapti. Mana bu eski bo'lsa ham oldi baloni, endi bir yilga yurib beradi, Petroshina. Mana sekin ko'rib olaverasiz mototsiklni. Xudo xohlasa tanijoni sog', motordan yog' oqmaydi aka. Hamma gilzasini so'raydi akajon, gilzasini remonti 200 aka, 200. Yangi kolsavat qilib qo'ydik aka. Mana amazatillari, xudo xohlasa ходовойlarda luft yo'q. Mana bu mana yangi arqa baloni aka. Mana глушитель lari, xudo xohlasa to'rni глушитель larni chiroyli qilib qo'yib qo'ydik 5 mototsiklga. Mana hozir yurg'izib beraman aka, bir ovozlarni eshitib ko'rasiz aka. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Gilzalarda ovoz yo'q aka. Mana bu mototsikl ovozi. Hozir gaz berib ko'raman. Quloq solib ko'rasiz aka motorlari. Tabloda. Mana akalar, mana shu mototsikl sotilyapti aka. Bu Farg'onada aka, Oltiariq tumanida. Xudo xohlasa bu mototsiklimiz agar endi narxiga keladigan bo'lsak, narxi akajon 4,5 million so'm. Endi jicha bu kelishilgan joyi yo'qmi deyishyapti. Mayli, qayerga olib kelishingizdan qat'iy nazar O'zbekiston bo'yicha dastavkasini ichida qilib beramiz aka. 4,5 million berasiz, mototsiklni olasiz, tamom. Mana telefon nomerlar kerak bo'lsa 90lik 776 00 72 aka. Yoqsa telefon qilaverasiz akajon mana. Nahadu mototsikl.